Man har holda part 4. Assalomu alaykum. Mani har holda bo'yim uzunroq. Xo'rlayvermang, mening ham uvvolim bor. Yo'q, Timur телебашка da turibsan orqada. Ha, man har holda repetitsiyaga kelib futbol o'ynamasdim. Man har holda qizlardan ko'ra носки yimni ko'proq almashtiraman. Man носки yim har kuni almashtiraman. Qizingni ikki marta almashtirasan. Man har holda beso'roq toqqa chiqib ketmayman. Jayron bilan toqqa chiqmoqchi edim, so'radim Timurdan. Timur, chiqsam. Mashalloh. Man har holda bir haftada bitta post qo'yaman. Man har holda har doim uxlab o'tiravermayman. Man har holda bitta gapdan qolaman. G'ijim. Man har holda pick me emasman. Ki, Nabi pick me emasmi? Kecha kimdandir pick me ni eshitib qoldi bu. Любой joyga tiqyapti hozir. Eng alam qilganichi, man bilan Farina shunaqa qilishardi, sizlar ham shunaqa qilib nima bilan bolalar. Siz Farina bilan rostdan sevishasiz aka. Bizda unaqa narsa yo'q. Ayting, mana odamlar ko'ryapti. Farina bilan rostdan gaplashasizlar-ku. Yo'q. Bo'lganmisini oldin? Yo'q. E, To'g'risini aytaylik. Ya, sevishing hazillashib. Чересчур ideal ko'rinib ketyapman ko'zingga, Nabi. Asalimiz nimalaring? Qilmagin. Hozir mani aybimni so'rasak, millionta ayb topadi deymanda, lekin sendan ayb topolmas ekan. Ha, san aybing bor de, mani aybim qayerda, mani aybimni ko'rding? Man har holda xalqqa aldaniyman, yo uni yo buni yaxshi ko'raman deb. Ana, aytmayapsan, ko'rding. Man har holda bitta qizni bolalardan kechirmaganman. Janona! Man har holda yer sharini shunday tugashini yashamayman. Man bir marta bor. Man har holda, to'g'risini ayt, turiymi chiroyliroqmanda? Man har holda qoshim chiroyliroq mani. Gulzoda. Man har holda Timur bilan do'stman deb aldamayman. Voy, do'stmiz-yu. Man har holda bitta trend olaman deb plyonka бывший imni rasmini hammaga ko'rsatmayman. San nimaga rashk qilyapsan Kamronni endi mana bu? Sevgandan keyin rashk San qiladi. Yana menga bitta qiz deb o'rtoqlardan voz kechmaganman deydi o'sha. Millionta nabiga arishni yozadi. Men har holda sizdan yaxshi qo'shiq aytaman. Ketdi, живой tashlashamiz. Ketdi, mana joy. Janon bo'laman deb. Part 5 da ko'rishguncha. Xayr!